Bering endi, tog'a, mana. Yo'q. Yo'q. Bor, oldin 100 mingga qiziqib tavakkal. Sotasizmi? Menga sotmaysizmi, ketaveraymi? Yo'q, unga bo'lmaydi. Sizga sotaman. Yo'q, oldim, tavakkal yo'lyapman, sotasizmi? Voy, qorni qarang, qor quyuyapti xolos, to'g'rimi? Barbaragada mana o'tmasdan qo'ydi, сразу siqib kiray. 6 million 700 qo'chqor. O, jonivar, mana. Bering endi, qani? Bor ya yo'q. Assalomu alaykum, Faxriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, akalar, bozor ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati Kosonsoy tumani Tergachi qo'y bozoridamiz. Bugun sizlarga bozorni narxini chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib, bittada laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga juma, 23-yanvar 2026-yil. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib tomosha qilaverasizlar. Aka, qanchadan ekan narxi? 5,5dan deyapmiz, aka. 5 million 500 dan. Bo'g'ozmi yo qisirmi? Ikkalasi ham bo'g'oz. 4 tishdan, ikkovi ham. Qoraquruq emas. Ikkalasi ham 4 tishdan. Holati yaxshi. Bittada laykni bosib qo'yaverasizlar, akalar. Xo'p, telefon nomer? 93lik, aka. 93lik. 062. 062. 69 59. 69. 59. 59. Qiziqqanlar telefon qilib aloqaga chiqishaveradi. Доставка si bor, a? Kelishilgan holatda yetkazib berilaveradi. Zo'r. Ikkalasi ham bo'g'oz. Ikkalasi ham bo'g'oz. Zo'r ekan, akalar. Kimdan ekan mana bu bo'g'oz sog'liqlar? Sizdan, tog'a? Ikkalasi ham bo'g'oz. Yoshlari qanaqadan buni? 4 tishdan. Puli-chi? 15 berishyapti. Bo'layotgan turgan savdosi 15 million savdo bo'lyapti. 15 millionga berilmadi. Telefon nomeri aytamizmi? Telefon nomeri shart emas, a? Gap yo'q. Lekin ikkalasi ham, akalar, bir-biridan yirik udor sovliqlar ekan. Xo'p. Ona bola nech pul ekan, tog'a? Beraylik 9 million. 9 million kami bor. Qo'chqor bola. Bolasi qo'chqor. 9 million, akalar, oz-moz kami bor. Mana bu yerda savdo bo'lyapti. Savdo bo'layotgan joyidan. Nechtasi, aka? Qaysi biri? O'rtadagi. Nech pul? 3 million 500. 3 million 500 bo'layotgan turgan savdosi. Zo'r. Nech pulga ketdi, aka? 4 million 700 ga. Faxriddin uzilsa? Faxriddin, ha. Shakl chiqarib edi, yosh qo'y, yaxshi. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz, bo'g'oz ekan. Bo'g'oz. 4 million 700 ga baraka bo'ldi. Gap yo'q. 4 million 700 ga baraka bo'libdi. Ona bolalar sizdami, aka? Bolalari. Biri qo'chqor, biri sovliq. Nech puldan narxi? Qorasi qo'chqor, narigisi sovliq. 7 milliondan kam bor. 7 milliondan kam bor. Nech pulga chiqdi mana bu? 6 dan savdosi bo'lyapti. Zo'r. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar, akalar, mana. Xo'p. Bular bo'g'oz ikkalasi ham, a? Kun sanayapti. Yoshlari qanaqadan buni? Yosh 8 tadan. 8 tadan. Narxi? 4,5 ekan. 4 million 500 dan kami bor. Telefon nomeri aytamiz, aka? 94lik. 94lik. 508. 508. 70 48. 70 48. Qiziqqanlar Qo'y ko'p. so'raganlar uchun bor, a? Men bor, zo'rlar. Bo'g'ozlar. Yo'q, bularkida yo'q. Bo'g'ozlari bor. Telefon nomeri ayting. 93lik. 081 081. 081 95 90. 95 90. Gap yo'q lekin. Bundan tashqari ham bor, a? Gap yo'q. Telefon qilaverasizlar, akalar. So'raganlar uchun yana bor ekan. Nech pulga chiqdi, aka? Narxi 7 million savdosi bo'lyapti. Bo'g'ozmi, aka? Bilmayman, dalada yurgan. Dalada yurgan. 7 million savdosi bo'lyapti ekan. Zo'r. Gap yo'q. Ana shu ona bolani ham ko'rsataylik. Bolasi nima ekan, aka? Qo'chqormi, sovliqmi? Sovliq. Qanchaga bermadingiz buni? Nech pul? 7 million savdosi bo'lyapti. Nechinchi bolasi ekan bu? 7 million bo'layotgan savdosi. Qancha bo'ldi, aka? 26 yarim. Nech puldan bo'ldi? Bittasi 12 million bo'libdi. Bir donasi. Zo'r. Aka, qanchaga bermadingiz buni? 4 million 500 berilmagan, a? 4 million 500 ga berilmadi. Ona bolachi? So'radik-ku. Ha, ag'da. 4 million 500. Gap yo'q. Nechi pul savdo bo'lyapti? Nechi pul? 2 dedilar, 11 so'radi. Ajib qo'yaylik videoni. Savdo bo'lyapti degan joyda akalar, sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Aka, nechi pul savdo bo'lyapti ekan bu? 8 millionga 300 ming kam. 8 million so'mga 300 ming kam akalar mana. Jana bittada laykni bosib qo'yasizlar. Tergachi qo'y bozorini mana. 7 million 700. Hozir bu kishi indamay turibdilar. 276 Turibman. Lekin egizchiga tortyapti. Aka, ozgina bo'lsa ham bir hurmat qilaylik, aka. Bizga ketdi qo'y. Man Yapishdi. Bundoq. Dedan Bering hoji aka, bering. Nechi pulga ketdi aka? 100 ming kam 8 million so'm. 7 million 900 ga baraka bo'ldi mana akalar. Hoji aka, nechi pul savdo bo'lyapti ekan? 6 million 200. 6 million 200. Bolasi nima ekan, qo'chqormi? Bolasi qo'chqor ekan. Bering mana. 6 million 200. 6 million 200 savdo bo'lyapti. Lekin bolasi zo'r ekan a. Janavar, haqiqiy ko'chat ekan lekin. Ana u arg'amchi chetga Bering tog'a. 6 million 200 ga. 6 million 200. Realni bo'lyapti turgan savdosi akalar. Zo'r. Xo'p. So'ra qilsa, molosini o'zini olaverdim. Olaverim aka dedim. Aka, mana qarang, 99 qildi. Aka, 10 millionga ham bo'lmaydi, keyin ketdilar. Bak 98 dedim. Yo'q, 99 100 kamga ani berdi. Nechta savdo bo'lyapti ekan? 98 dedim. Nech pul? 9 million 900. Ö, bering mana. 9 million. Aka, 10 million bo'lsa ham beradi. Ö, bering endi tog'a mana. Sotasizmi? Yo'q. Yo'q. Bor oldin 100 mingga qiziqib tavakkal. Sotasizmi? Yo'q, yo'q. Menga sotmaysizmi, ketaveraymi? Yo'q, unga bo'lmaydi. Sizga sotaman. Ben yarısını oldu oğlum. Tavakkal olyapman, sotasizmi? 9 million 900. Bering hoji aka endi. 9 million 900 ga. Qo'chqormi bolalari? Ikkalasi ham qo'chqor mana. 9 million 900. Lekin enasi ham yirik ekan qo'y. Janavarlar. Reklama kapatyapti. Millionga bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Ikkalasi ham qo'chqor ekan lekin. Janavarlar. 9 million 900. Tish qanaqa ekan? Bermaysizmi? Tishi nechta buni? Tish 4 ta. Mana. 9 million 900. Oling shuni tashlang. Bunisi-chi aka? Nech pul ekan? Bunisi ham shunaqa narxi. Narxi bir xil. Aka, echki nech pul ekan? Nech pul? 6 million 500 jupi. Aka, nechta savdo bo'lyapti? Ikkita savdo bo'lyapti. Borda tishi. Mani. Mana bu yerda savdo bo'lyapti degan joyda. Nechta savdo bo'lyapti hoji aka? Nech pul? 6 million 400. Bo'g'ozmi? Qisir. Mana. 6 million 400. 6 million 400 savdo bo'lyapti ana shu akalar. Ko'tarib qo'ygan bo'lishi mumkin. Qaysi biri savdo bo'lyapti? Mana shunisi. Nechi pul? 5 million 200 ming. 5 million 200 ming so'm savdo. Bo'g'oz ekan a? Bo'g'oz. Shunday deyishyapti, 5 million 200 mingga yengil oldim. Rozi bo'lib. Bering mana. Barbar. Beraveradi. Ol uka, baraka topdi, voy. Qorni qarang, qor quvyapti xolos, to'g'rimi? Barbarakadan o'tmasdan qo'ydi, sira siqib kiray. Barbaraka. Bering mana. Qaysi kanalda? Faxriddinuz. Faxriddin obunachilari like bosdilar, to'lka. Gap yo'q. Bering endi, qani? Barbaraka. Rozimisiz? Xo'p. Savdo ujida. 5 million Aka, ona bola nechi pul aka? 8 kam bu. 8 million kam. Nechi pulga chiqdi savdosi? 6,5. 6 million 500 savdosi bo'lyapti. Aka, qanchaga chiqdi bu? 5,5. 5 million 500 ga savdosi bo'ldi, berilmadi. Bo'g'ozmi? Yoshi qanaqa buni? Yoshi 3 marta tuqqanish kerak, 8 ta tish chiqib. 3 marta tuqqan. Zo'r. Gap yo'q. Xo'p. Aka, bo'g'ozlar nechi puldan ekan, bo'g'ozmi? 7 million 6,5. Nechi pulga bermadingiz mana buni? Hali savdo bo'lgani yo'q. Zo'r, gap yo'q. Yo'q, tamom, 5,5. Nechi pulga chiqdi? 5,5 millionga chiqdi. Rozimisiz, yo'qmi? Ha, yengil aytaverang, bo'ldi, babbaraka. Babbaraka bo'ldi, tamom. Bering endi, qani? Ha. Yo'q, qo'sh bo'lmay, 1000 so'm anaqa bo'lmaydi, anga. 5 million 500 ming bo'lsa, men mayli sanab beraman. Yo'q, eshitib turaman, men aldayapsiz deganim yo'q. Ana to'g'ri pulni tiklandi. 5 million 500 ga. Ha. 1000 so'm anaqa bo'lmaydi aka, danga. 5 million 500 ming menga sotasizmi yo'qmi qo'y, danga. Unaqa men ham ololmayman, danga. O'zi tiniq pul bo'lyapti. 5 million 500 ga. Zo'r. Qani, beringlar, ishni bitiringlar. Aka, qo'chqormi, sog'liqmi bu? Sog'liq. Nechi pul aka narxi? 4,5 kam bor. 4,5 kami bor. Zo'r. Ona bolalar kimdan aka? Aka? Nechi pul? 13 million. Jupi. Aka shuna deyapti, 14 million 200 ga berganman. 14 million 200 ga bergan yo'qsiz. Bo'layotgan savdosi. Bolalari nima ekan? Urg'ochi qo'chqor. Urg'ochi qo'chqor. Biri sog'liq, biri qo'chqor. Zo'r. Lekin bolalari katta-katta bo'lib qolibdi. Qisirmi aka, bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz. Qanchadan ekan narxi? 8 milliondan kami bor. Qo'chqori 4,5. Yoshi qanaqa buni endi? Birisi 6 tish, birisi 8 tish ekan. 6 ta 8 da. Telefon nomeri aytamiz hoji aka? Yo, telefon nomeri shart emas, a? Nechi pul savdo bo'lyapti aka? 6 million 700 qo'chqor. O janavar mana. Bering endi, qani? Bor ya yo'q. Shu aka, 2 soat turolmaydi. Yo'q, ular zo'r. Bering aka danga. Ha. Mana qo'ying semizlasa qassob shu oladi, bizga tegmaydi. Ha, demaydi. 6 million 700. Realni bo'lyapti turgan savdosi. Berilgan yo'q. Bo'yi 80 plus 85 shunaqa atrofida. Bering aka. Ozgina qo'ldanmi? He. O'shandan qo'shma bo'lsa to'g'raman bu kishiga. 6 million 700. Aka qanchadan aka? Qo'ylar 6dan deyapmiz. 6 dan kam bor, ikkalasi ham qo'chqor. 6 million so'mdan kami bor. Sariqni ham narxini bilaylikchi. Aka nechi pul ekan bu? 9 million deyapmiz. 9 million kami bor. Nechi pulga chiqdi? 7 millionga. 7 millionga berilmadi. Zo'r. Qo'chqori? Qo'chqor. Yoshi qanaqa? 2 tish. Yoshi 2 tish. Bittada like bosib qo'yasizlar. Voy, o'rtoq. Yuring. Ha. Voy, menga qarangda. O'sha ozgina Olsam oldim deb xursand bo'lib qo'ysalar. 6,5 ga lipo odamlarnikidan 6,5. 100 000. Ya men 100 60 ming. Gap yo'q, men 63 qolgan berdim. 67 ga chiqadi. O'sha 67 ga. Shu aytaman aka, endi qo'nish to'yman deyapman avval. Bering o'zi. Bering endi. Ha. Qo'y ketadi olmaysiz. Qo'y ketadi. Ey. Bir ikki uch bo'ladi. Muborak aka. Ha qarang. 67. Xursandmisiz? Bor. Hali gapirganman. Bor baraka. Bering endi hoji aka mana. Mustamon. Mustamon aka, mustamon. Sotdim qo'yni sherim aka. Ozgina qo'shingchi. Aylanib, aylanib nima qilaverman. Yo'q, o'zi ya yo'q, deng ketaveray aka. Ja olishim zarilmas. Qo'ydi, ja olishim zarilmas aka. Mana. Lo'kin aka. O'zi 6,5. Hattani pulini qo'shib berasizlar. Hattasiga mana shu akamni olmayman 15 ming. 15 mingga sotadigan bo'lsam, bu akamni 15 mingga. Bering hoji aka mana. Ozgina qolgan bo'lsa ishni bitiring. 6,5 million. Ish bitgan yo'q. Mana bu yerda ham savdo bo'lyapti. Nechi pul savdo bo'lyapti aka? 3 million 150 ming so'm. 3 million 150 ming so'm. Qo'chqor ekan, so'liq ekan. Rozimisiz? Qo'chqor. 3 million 150 ming. Bering aka. Odamni chiqarib qo'ymagan savdo qilib. Ha, yo'q. Qo'l. Chiqib. Qozon bu Bering mana. 3 million 150 ming so'm tog'a. Aytyapman, lekin foydasi yana Allohdan aql peshana. Birov qo'chqor. Qo'chqor. Sog'liq bo'lsa 2,5 narxi buni, dangalida. Bu odam kelsa ham 2,5 razosiz. 3 million 150 ga savdo bo'lyapti mana. Real bo'lyapti turgan savdosi. 3 million 150 zo'r. Barakasini bersin. Aka nechi pul ekan qo'chqor? Sizlardanmi? Qanchadan ekan narxi? 8 million. 8 million kami bor. Zo'r. Nechi pulga ketdi? 2 kam 7. 200 ming kam 7, 6 million 800. Baraka bo'pti, 6 million 800 ga. Zo'r. Bozorimizni bersin mana. Boring ana 4,5. Mo'ljaling 4,5 bo'lsa. Nechi pul savdo bo'lyapti aka? 4,5. Ana hozir 4 million 500. Qo'chqor. 4 million 500 savdosi bo'lyapti akalar. Bittada like bosib qo'yasizlar mana. 4 million 500 bo'lyapti turgan savdosi. Fahriddin Uz. Nechi pul savdo bo'lyapti aka? Nechi pul savdo bo'lyapti? 77. Jupi 7 million 700. Qo'chqormi? Ikkalasi ham sovliq. Ularni bilmadim. Ha, bu sovliq. Bo'g'ozmi? Bo'g'ozmi tog'a? Qisir, a? Nechi pul? 6 million 500 kami bor. Nechi pulga chiqdi savdosi? 5,5 qilyapti. Zo'r. Mana. 7 million 700 dedingizmi? Ikkalasi ham qo'chqor. 7 million 700 savdosi bo'lyapti. Zo'r. 7 million 700. Gap yo'q. Nechta savdo bo'lyapti aka? 5 million 500. Lekin sovliqlar ham akalar yirik ekan. Mana 5 million 500 savdosi bo'lyapti. Gap yo'q. Ona bola qancha savdo bo'lyapti aka? Tog'a nechi pul narxi? 7,5. 7,5 million 500. Bolasi qo'chqor ekanmi? Bolasi qo'chqor. Savdo bo'layotgan yerida. Nech pul savdo bo'lyapti, aka? Puli 37 qilishyapti endi. 10 million. 10 million, 13 million 700 ming so'm. 13 million 700. Nechtasi? Ikkita ena bola. Ikkita ena bola. 13 million Haligi 700. 42 ga ko'rib ketganmiz. Ya aka, beraman. Bering endi, aka, qani. 50 ustiga yurib qo'ydimmi? Yo'q, men sizni yurmadim qo'ydimmi? deganim yo'q, men ham Lafzingizni oldimmi? Foyda Ol uka deya olasizmi? Ana. Olaymi? Ha? Yo, iloji yo'q. Yana yana emas qoldirdim. Kel. Hey, men qo'yingizni olmayapman. 13 million 700. Biri qo'chqor, biri sovlig'ida adashmasam ana. Pul kelmaydi. Puli to'g'ri kelmaydi. Puli to'g'ri kelmaydi. 13 million 700 ikkita ena bolaga. Puli to'g'ri kelsa sotmayman aka, menga ham havas bas. Bunaqa so'rta turib havas bas. Menga ham havas bas aka. 13 million 700. Bolalari qo'shqor ekan. Yo'q, bittasi qatdan Biri qo'chqor, biri sovliq ekan bolalar. Umiddan qolma. Tish qanaqadan ekan bu? Ye, tishi umuman qolmagan. Mana ko'ring. Ko'rsatib qo'yay. Mana, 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 mana. Ha, ko'ring, ko'ring, ko'ring. Tishi bor ekan. Yo'q, bunisi yaxshi ekan. Bunisi yaxshi ekan. Voy, bunisi yaxshi ekan. Bunisi Mana, mana, mana. Yo'q ekan buni tishi. Buniki yaxshi. Zo'r. Bering, qani. Xursand bo'lib bosildi. Qani. Bo baraka dengchi. 13 million 700. Ikkita ena bolaga. Bittasini tishi bor, bittasiniki yo'q ekan tishi. Hozir aka, qarab qo'ying endi, aka. Qo'yib olmanglar, degan. Men yuraman YouTube'da, meni chiqaraman. O'sha sizni olyapman-dami? Uyingizni olmayapman. Sizni lafzingizni olmang. 13 million 700. Ochirting, keling tez bor. 13 7. Shunaqa qilgan edi, sen beryapti. Bilaman, emas tomojalar. Nega pul kelmaydi? 13 million 700. Nechi pulga ish bitargan? 850 ming. 6 million 850 dan. Rizqda bu, masalan, rizq bo'lsa sotiladi.